Aytaylik, sizning hayotingizda sizga yoqimsiz inson bor. Uni xarakterini o'zgartira olasizmi? Yo'q, yo'q. Faqat siz o'zgarib, uni gaplarini o'zingizga olmaydigan darajaga borishingiz mumkin. Tashqaridan yomon ma'lumotlar kelyapti. Shu ma'lumotlarga qarab jim o'tira olasizmi? Yo'q. Fahmi farosati bor odam tashqaridan kelayotgan yomon ma'lumotlarga jim o'tirishi kerak emas, to'g'ri aytayapsiz. Ammo qo'rqib vahimaga tushib, davleniyasi ko'tarilib, qonbosun ko'tarilib, tahlikaga tushib, kimlarni ayblab, jahl qilib, asabiylashib, narsalarni urib tashlash ham noto'g'ri. Ana shu ma'lumotlarni tinglasangiz nima bo'ladi? Tinglamasangiz nima bo'ladi? Bu tashqi stress haqida. Endi ichki stress. Ichki stress insonning o'z ichki dunyosidan keladigan stresslar. Yana bir narsalarni o'ylab siqilish, kutish, ezilish, o'ylash, dushmanni orttirish, yomon xotiralarni eslash. Sizda qaysisi bor? Ezilish, o'ylab siqilish, kutish, yomon ko'rish, yomon xotiralarni yodga olaverish, o'zini ayblash, boshqalarni ayblash, qo'rqish, g'amga botish, xavotirli fikrlarga berilish, jahl va asabiylashish. Nima deb o'ylaysiz? Tashqi stress yomonmikin, ichki stress yomonmikin? Keling, stressga tushmagan odam yo'q. Stressga tushgan odam nima bo'lishi tayin, ammo stressni davolagan, stressga chidamli bo'lgan va stressdan chiqib ketolgan inson g'olib hisoblanadi. Tashqi stress bilan ichki stressni bir-biriga aralashtirib yubormang. Buning uchun tashqi stress va ichki stressga aylanishiga yo'l qo'ymang. Ya'ni tashqi stress keldi, shu ichingizga kirib ichki stressga, ya'ni har doim o'zini eslatadigan stressga aylanishiga yo'l qo'ymang. Tashqaridagi narsa mana shu tashqaridan mana shu qolib ketsin. Tashqaridan shu ko'zingiz bilan shunaqa qarangki, mayda turgandek qarang. Xo'p. Endi mana shu stress mashinada turib, bu yerdan qarayapsizmi? U sizni ezilishingizga, siqilishingizga, xafa bo'lishingizga, qiynalishingizga qayta-qayta eslab yig'lab olishingizga aylanmaydi, agar mana bu yerda his qilsangiz uni. Ichingizga kirgizib, yuragingizga solib, yig'lab, azoblanib, fikrlab, qiynoqlarga aylantirmasangiz, u tashqi stress, tashqi stress holatida qoladi. Sizni qayotingizda qanaqa tashqi stresslar ichki stressga, ya'ni ichingizni ezilishiga aylangan? O'ylab ko'ring, yozing. Qanday qilib mana shu tashqaridan kelayotgan stresslarni, sizni shaxsiyatingizga tegadigan gaplarni, sizni o'zingizga o'zingiz bergan jazolarni, masalan, homilador bo'lib tuqqanda bir qiyinchilik bilan tug'ilib nobud bo'lgan farzandga nisbatan men aybdorman degan tashqi stressni ichki stressga aylantirish sizga nima beradi? Masalan, yoki siz kimgadir aldanib qolib, pulingizni oldirib qo'yib, stressga tushib, mana shu vaziyatga tushdingiz, mayda turibdi. Uni ichingizga kirgizib, o'sha odamni yomonlab, o'sha odamni mashinnikligini bilmay qolib, o'sha odamga ishonib qo'yib, pulingizni oldirib, keyin uyalib, keyin uydagilaringizga aytmay, o'zingiz bilan o'zingiz kurashib, o'zingizni yomonlab, jazolab yurib, ichkariga kirgizib, endi ichkaridan uni bir qilichga aylantirib, har safar boshingizga bir urib, yuragingizga bir urib, ichingizni avariyalarga uchratib, qon talash qilib, yuragingizni, miyangizni shu holatda tashqi stressni ichkariga kirgizib, shu holatga keltirsangiz, muammo yechilib qoladimi? Nima qilish kerak? Birinchi o'rinda ichingizdagi stresslarni tashqariga chiqaring. Kerak emas befoydalarni o'chirib tashlash kerakligini, ularni eslagandan foyda yo'qlarini, ular u eskirib, hali qabristonga ketgan bo'lsa ham, siz qabristonni ochib yurganlaringizda hammasini orqaga tashlab ko'ringchi, qila olasizmi?
Ya'ni nevrozdan qutulish uchun birinchi mana shu tozalash ishlarini bajarishingiz kerak. Eski stresslarni tashab, yangi stresslarni ichingizga kirgizmaslik holatiga kelishingiz kerak. Endi stresslar yechilishi mumkin bo'lgan stress bo'ladi, yechilish imkoniyati yo'q stresslar bo'ladi. Ya'ni o'sha stressli vaziyatni yechimi yo'q stresslar bo'ladi. Shuning uchun yechimi yo'q stresslar bo'lsa, bu stresslarni yechimi yo'q deb qabul qiling va ularni ham orqaga tashlang yoki ana javonga tepaga olib qo'yingki, qachon imkon bo'lsagina bu stresslarni siz yechimli stress deb qabul qilib harakat qilishni boshlaysiz. Ungacha esa bu stresslarga shunaqa qarangki, befoyda. Maqsadga aylanmagan stress sizni kasalligingizga aylanadi. Avval ruhiy salomatligingiz buziladi. Ya'ni nevrosteniya deb aytamiz. Shovqin yoqmaydi, bolalar yoqmaydi, ish yoqmaydi, ishga borish yoqmaydi. Asab tez buziladi, birovlarni urib yuboradi, birdaniga o'sha mashinani tez haydab yuboradi, birdaniga kimgadir qattiq gapirib yuboradi, alamini olib qo'yganini bilmay qoladi. Bu nevrosteniya deb aytamiz. Endi nevrosteniya holatini yana ham chuqurlashmasligini istasangiz, o'sha vaziyatdayoq bizga murojaat qiling va stresslarni nevroz holatiga o'tib ketmasligi uchun birinchi qadamingizni qo'ying. Siz sog'lom yashashga, sog'lom ruhiyatga, stressga chidamli inson bo'lishga haqlisiz. Buning uchun iroda, bilim va psixologlarni sizga berayotgan chiroyli ilmlari albatta ko'makchi bo'ladi. Bizga murojaat qiling. 90-39-22-89 va birinchi qism 14-chi kun vahimadan chiqish uchun 30 kunlik kundalik kitobini 14-chi kun birinchi qismini yakunlaymiz. Ikkinchi qismda esa stressni davolash, stressdan chiqish uchun qanday psixologik terapiya, davo usullarini qo'llashimiz kerakligi haqida batafsil, bafurja, ochiqchasiga gaplashamiz.